Bektemir tumani Toshkent shahri iqtisodiyotining qon tomirlaridan biri deb aytsak xato bo'lmaydi. Mazkur hududda ko'plab davlat va xususiy ishlab chiqarish korxonalari mavjud. Shundaylardan biri Bektemir tumani Nozim ko'chasi 40A uyida joylashgan Universal Plast Montaj Engineering mas'uliyati cheklangan jamiyatining tumar savdo belgisi bilan qandolat mahsulotlari ishlab chiqarishga ixtisoslashgan fabrikasidir. Toshkent shahar hokimining 2018 yil 11 iyuldagi 10.43 sonli qarori ijrosi doirasida Bektemir tuman hokimligi tomonidan olib borilayotgan ishlar tufayli makro, tegin, magnit va boshqa shu kabi mashhur savdo majmualarida sotilayotgan mahsulotlarni ishlab chiqaruvchi korxona ustida qora bulutlar to'plana boshladi, deydi MCJ ta'sischisi Kun.uz tahririyatiga yo'llagan murojaatida. Mazkur murojaat tahririyat tomonidan tadbirkor va korxona ta'sischisi Umid Xudoyberganovning ishtirokida joyida o'rganildi. 2015 году было принято решение открыть новое предприятие, расширить свою сферу деятельности, построить кондитерское производство. Ввиду с этим мы приобрели здание в Бехтемирском районе по улице Белого Назима, 40, дом 40А, в котором мы сегодня находимся. В 2015 году оформили все документы, надлежащим образом приобрели вот кадастр. Кадастровые документы у нас на руках. Разрешение на землю, разрешение, значит, на здание, как недвижимость. Получили все разрешающие документы, после чего начали делать в этом здании ремонт. Обратились в экологию, получили экологические заключения, получили заключение санэпидемстанции, пожарных органов. И сделали в этом современнейший ремонт, после чего завезли, импортировали современнейшее оборудование, то есть с Германии, с Польши, с Турции, как вы видите, самые последние технологии. И запустили производство, уже как более года работаем. Являемся крупными поставщиками в различные сети, такие как Макро, Магнит, Теген и прочие. Соответственно, экспортируем свою продукцию в ближайшие сопредельные государства, такие как Таджикистан. Сейчас планируем расширить свою картографию, соответственно, поставлять в Афганистан и Казахстан. Toshkent shahar yer resurslari va davlat kadastri boshqarmasi Toshkent shahar yer tuzish va ko'chmas mulk kadastri davlat korxonasi 2018 yil 25 avgust kuni taqdim etgan 11.37 sonli ma'lumotnomaga ko'ra Simet Sir Business MCJ va Universal Plus Montage Engineering MCJ o'rtasida 2015 yil 28 yanvarda tuzilgan 5 sonli oldi-sotdi shartnomasiga asosan 2015 yil 25 mart kuni jamiyat nomiga kadastr hujjati rasmiylashtirilgan. Tadbirkorga ko'ra, muammo Toshkent shahar hokimining 2018 yil 11 iyuldagi 10.43 sonli qarori qabul qilinganidan so'ng boshlangan. Qarorga muvofiq Toshkent shahri hududidan o'tuvchi kanallarning muhofaza zonasini turli noqonuniy bino hamda o'zboshimchalik bilan qurilgan inshootlardan tozalash belgilangan. Universal Plus Montaj Engineering MCJ'ning bino va inshootlari esa Bektemir tuman hududidan oqib o'tuvchi kanal bo'yida joylashgan bo'lib, shahar hokimi qarori talablariga ko'ra buzilishi lozim edi. Organami samouprovleniya na mestakh v dannom rayone, v chastnosti Hakimiata Bektemirskogo rayona i прокуратура Бектемирского района, нам пришли и сказали, что наше здание должно быть или передвинуто, или снесено, ввиду с тем, что новые требования как бы правительства, со стороны правительства. Мы к этому никакого возражения не имеем. Единственная наша просьба была дать нам другое здание или же, соответственно, выплатить нам компенсацию для того, чтобы мы могли приобрести другое здание и, соответственно, продолжить свою хозяйственную деятельность. Или же, соответственно, найти какие-то компромиссы. Ma'lum bo'lishicha, tuman hokimligi tomonidan tadbirkorga nol qiymatda bino taklif etilgan. Biroq bu taklif tadbirkorning manfaatlariga mos kelmaganligi, jumladan, ta'mir talab, gaz, elektr energiyasi, kanalizatsiya kabi infratuzilmaga ega bo'lmaganligi, qolaversa, kelgusida investitsiya kiritish majburiyatining mavjudligi bois rad etilgan. Xudoyberganovning so'zlariga ko'ra, dastavval kelishuvga ham erishilgan, ya'ni kanal atrofini obodonlashtirish, aholining kanalning narigi tarafiga o'tishi uchun ko'prik barpo etish kabi ishlarni o'z ichiga oluvchi loyiha smeta hujjatlari tayyorlangan. MCJ bu ishlarni o'z hisobidan amalga oshirib, buning uchun 100-150 million so'm mablag' sarflashga tayyor bo'lgan.
Masalaga xolisona baho berish maqsadida tuman hokimligi yurisconsulti Iskandar Muhidov bilan uchrashdik. U binoni buzish masalasida hokimlik pozitsiyasi qanday ekani, ogohlantirish xati berilishining sababi nimadan iboratligiga oydinlik kiritdi. Ushbu ogohlantirishning nusxasi javobgar tarafdan berilgan. Birinchi ixtiyoriy ravishda bu tashkilotdan hammaga shu kanal bo'yi havzalariga yaqin joylashgan binodagi barcha turar, noturar fuqarolar, yuridik korxonalarga ogohlantirish xatlari berilgan. Ogohlantirish xatlarini berilishini asl sabab, birinchi sabab Vazirlar Mahkamasining qarori bo'lsa, ikkinchi asosi Toshkent shahar hokimining 2018-yil 11-iyuldagi 149-chi sonli farmoyishi bo'lgan. Bizni ajablantirgan jihat shundaki, da'vo arizasida ham, sudning hal qiluv qarorida ham nizo predmeti bo'lgan bino inshootlar o'zboshimchalik bilan egallab olingan va noqonuniy qurilmalar qurilgan deya e'tirof etilgan. Ammo hokimlik yuridik xizmati xodimi o'z tushuntirishida Vazirlar Mahkamasining 1992-yil 7-apreldagi 174-chi sonli qaroriga asoslangan bo'lsa-da, yana o'sha da'vo arizasi-yu sudning hal qiluv qarorida bu haqida biror jumla bayon etilmagan. Taqdim etilgan hujjatlarga binoan esa, da'vo arizasidagi noqonuniy qurilma deb e'tirof etilgan bino belgilangan tartibda tuman yer kadastr bo'limida davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. E'tiborlisi, tadbirkorga tegishli bino Bektemir tumani Toshkent shahri tarkibiga qo'shilmasdan avval jamoa xo'jaligiga qarashli omborxona bo'lgan. Ya'ni 1992-yil 7-aprel kungi 174-chi son qarori bilan tasdiqlangan suv havzalarining muhofaza zonalariga doir nizom qabul qilinishidan ancha avval barpo etilgan. O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik kodeksining 4-moddasiga ko'ra, fuqarolik qonun hujjatlari orqaga qaytish kuchiga ega emas va ular amalga kiritilganidan keyin vujudga kelgan munosabatlarga nisbatan qo'llaniladi. Ushbu qoidaga asoslanadigan bo'lsak, yuqorida qayd etilgan hukumat qarori muhokama etilayotgan bino inshootlariga nisbatan tatbiq etilmasligi lozim. Tadbirkorga ko'ra, tuman hokimligi masalaning yechimiga javob topishda o'ziga xos usul ishlatib, qonun hujjatlaridagi o'zboshimchalik bilan barpo etilgan uylar, ishlab chiqarish imoratlari va boshqa inshootlar qiymati to'lanmasligiga oid normadan foydalanib, tadbirkor ko'rishi mumkin bo'lgan zararni qoplashdan qochish maqsadida MCJga qarashli bino inshootlarini noqonuniy qurilma deb hisoblagan va sudga da'vo ariza kiritgan. Vaholanki jamiyatga qarashli qurilmalarning tegishli hujjatlari mavjud bo'lib, ularning nusxalari tuman hokimligiga ham iqtisodiy sudga ham taqdim etilgan. Biroq ushbu hujjatlarga tuman hokimligi-yu sud ham e'tibor bermagan. O'zbekiston Respublikasi xususiy mulkni himoya qilish va mulkdorlar huquqlarining kafolatlari to'g'risidagi qonunning 19-moddasiga muvofiq davlat organining mulkdorga qarashli uy, boshqa imoratlar, inshootlar yoki dov daraxtlar joylashgan yer uchastkasini olib qo'yish to'g'risidagi qarori munosabati bilan mulk huquqining bekor qilinishiga faqatgina qonunlarda belgilangan hollarda va tartibda yo'l qo'yilib, bunda mulkdorga olib qo'yilgan mol-mulkka teng mol-mulk beriladi va u ko'rgan boshqa zararlarning o'rni qoplanadi yoki mulk huquqi bekor qilinishi tufayli yetkazilgan zararning o'rni to'la hajmda qoplanadi. Hozirda jamiyat tomonidan Toshkent tumanlar aro iqtisodiy sudining hal qiluv qarori ustidan kiritilgan apellyatsiya shikoyati Toshkent shahar iqtisodiy sudi apellyatsiya instansiyasida ko'rilmoqda. Umid qilamizki, O'zbekiston Respublikasi iqtisodiyotining rivojlanishiga va aholi turmushining farovonligiga o'zining hissasini qo'shib kelayotgan tadbirkorga nisbatan adolatli qaror qabul qilinadi. Ta'kidlash o'rinligi, Bektemir tumani ma'muriy sudida tuman hokimligi mansabdor shaxslarining noqonuniy harakatlariga nisbatan davom etayotgan sud ishi 2018-yil 8-oktyabr kuni sudya Mixliyev ajrimi bilan vaqtincha to'xtatilgan.